Yelen ayak yaşlıyım. Alo. Ha yine? Mi halim Toshkentdan men yo'lga chiqqanim yo'q. Boraman ertaga men senga pulni oldim men ishni qilib turib. Ne sana bir holamdan qizim chiqarsa men pulimdan ishlatmaysiz-ku? Bir ikki kundan keyin boraman men o'zim. To'xtab turing-chi, ana 30 ko'rinayotga taksi bo'lsa ketaman-da. Xo'p. Aka Samarqandmi? Yo, aka Toshkent bu yo, Sergeli. Toshkentligini bilib turibman, buncha pulni ko'rgandan keyin Samarqandga yurmaysizmi? Jurasmi jurmaysizmi? Yo, aka yoshlikda bo'lgan shunday yurganmiz, keyin xotin qattiq ishladi, hozir tushmay bo'lgansizlarmi? Taksi izlab yuribman men. Aka, siz jurasmi? Ya, necha marta aytishim kerak, men yurmayman, men oilali, normal odamman, yaxshi ko'raman ayolimni. Bog'im hamming bir xilmi? Shuncha jentir birortasi haydamaydi. Agar bizlar tarafda bo'lsang, oyan yerga tegizmay haydaymiz bor-ku. Ey, birortang Samarqandga haydaysanmi, yo'qmi, ey? Bu akasiga necha marta aytay, bu taksi emas bular, aristokratlar shouga qo'yilgan 5ta jentir-ku. Aka, shou nima, konsertmi? Yo'q, aka qarang. Aristokratlar shou Instagramda o'tkazilyapti, qarang. Bosh sovrin, mana shu 5ta jentir. Kim o'zini qarang, Instagram sahifasini yoki Telegram kanalini 200 mingdan 300 minggacha jonli auditoriya bilan boyitmoqchi, rivojlantirmoqchi bo'lsa, biznesmenlar, blogerlar, shaxsiy brendini rivojlantirmoqchi bo'lganlar, pastdagi raqamlarga murojaat qilyapti. Eng oxirgi joylar qoldi homiylarga. 7-aprel kuni start beramiz. Qatnashchilarimizdan 5tasi kimga nasib qilsa, mana shu 5ta jentrani yutib oladi. Tekinga shuna berib yuboramiz. Shuni yutib olaman. Ha, aka shuna tekinga berasizlar. Aka, uyigacha olib borib beraman. Nechinchidan start dedingiz? Mana 7-aprel start, aka. Hozir bir mish shashmay turingda. Alo. Yina? Nizombatchim rostdan ham qasam bo'r ekanda. Bir yilga moshinga navbatga qo'ydim, shapkasini berdim, o'qildim, bo'qildim deydi. Ammo aristokrat shouda shunday moshin berib yubordiki, tekinga. Homiylarga ham ozgina joy qolibdi-da, mo homiylardan ishini zanglatib yuborgan 200-300 ming talab odam o'tkazib berayotgan bular. 7-chi kuni start ekan, 8-chi kuni xudo xolasa moshinni yutib olaman, shartni bajarib. Keyin Samat aka borku, qizini bermagan menga. Shuni uyni oldidan darvozaxonasini derazalar ochib qo'yib, boy vacha deyishadi kaminani. Boy vacha, hamma bo'lishadimi?